hurmatli kanalımız a'zolari, kuzatuvchilari, qo'y bozorida narx-navolar bilan tanishamiz. Aka, bu qo'ylar qanaqa paroda aka? Voy do'stim, sizdami qo'ylar? Qanaqa paroda ekan bular? Edilbayski parodadanmi? Qo'chqor ekan hammasi. Nech puldan bular? 26'dan. Koylarımız var ha. Edilbayski parodalardan. Nomeriniz aytvoring. 93. 93'li. 277. 79. Kimga bunaqa edilbayski qo'ylar kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. O'zimizni xashak qo'ylar shakliga bular? Qirg'iziston Jallobod qo'chqorlari. Qirg'iziston Jallobod qo'chqorlari ekan mana. Nechta bo'ladi yosh bularda aka? Optim olganingi 24 da. Adres qayerda aka? Tashlaqda. Tashlaqda. Telefon nomerini aytavering. 99. 99lik. 846. 846. 4779. 4779. Isminiz nima? Doniyor. Doniyorbek akamizga murojaat qilaverasizlar. Qo'ylar sog'lommi? Behijolar. Yosh qanaqa bularda? Ular 1.5 yosh. 1.5 yosh. 10 oydan 11 oygacha. Yeb ichishlari zo'r. Ha, yeb ichishlari bir hafta kafolati bor. Bir hafta kafolati bor ekan yeb ichishlari. Qo'ylar kimdan ekan bolalar? Nech pul deyapsiz bularni? 4.5. 4.5 da? O'zimizni mana shu yerda qo'ylarimi? Qirg'izmi? Polvon qo'y nech pul?